Assalomu alaykum. Sizlar bilan Zebo psixolog. Bugun sizlarga eringizdan qanday qilib pul olishni o'rgataman. Birinchi usul: eringizga to'g'ri tushuntiring. Biz teng huquqlimiz. Siz topgan pulingiz yarmi meniki, men kiyim olishim kerak, pul bering. Ikkinchi usul: iltimos qilish. Mana pulim yo'q, o'tgan yil kimamda yurmanda, pulim yo'q, qiynalmamiz yo'q hozir, Zebo. Uchinchi usul: magazinda janjal uyushtirish. Tinchlik. Odam ko'p ekanda. To'rtinchi va oxirgi usul: zo'rlash. Pulni chiqaring doma, bering doma, sizga hozir o'ldirib tashlayman. Ma? Bu gapimiz bilan nima demoqchimiz? Ayollar kiyinishni istasa, baribir kiyinadi. Shuning uchun ayolingizni malika so'pga olib kelib, sifatli kiyimlarni arzon narxga skidkada olib bering. Skidkamiz 13 noyabrgacha davom etadi. Zo'r psixolog ekansiz-da. Ha.